shahruxon tumanida 2022 ming yigirma ikkinchi yilda yetti ming bir yuz o'ttiz ikki gektar maydonda paxta yetishtirilib yigirma olti ming uch yuz ellik tonna xirmon ko'tarilgan har gektardan o'rtacha o'ttiz olti butun o'ndan to'qqiz sentinetr hosil olingan joriy yilda ushbu ko'rsatkichni yanada oshirish asosiy maqsad zero paxta qancha ko'p olinsa klaster uchun shuncha ko'p xomashyo degani va bu ishlab chiqarish hajmining ortishiga ham sabab bo'ladi shu jihatdan paxta yetishtiruvchilarni qo'llab quvvatlash bo'yicha huquqiy hujjat imzolandi xo'sh ushbu qarorda fermer uchun qanday imtiyozlar ko'zda tutilgan bu birinchisi o'sha qo'shilgan qiymat soliq' va boshqa soliq hisoblaridan hisoblangan peniyalarni istisno tariqasida hisobdan chiqarish bu esa o'sha fermer xo'jaliklariga keng imkoniyat yaratadi bundan tashqari sotib olingan lazerli tekislagich uskunalarining sarflangan xarajatning o'ttiz foizini davlat tomonidan qoplab berilishi uzoq hududlardagi paxta eshtiruvchi fermer xo'jaliklariga nasoslarga sarflangan elektr energiyaning ellik foizini qoplab berilishi tomchilatib sug'orish joriy etgan fermer xo'jaliklariga olingan kredit muddatini uch yildan besh yilga uzaytirilishi undan tashqari qarorga asosan fermer xo'jaliklariga qishloq xo'jaligini qo'llab quvvatlash jamg'armasidan yetishtiradigan paxta xomashyosini oltmish foizini bo'nak sifatida fermer xo'jaliklari o'zlariga berilishi klaster korxonalari fermer xo'jaliklari shartnoma bilan ishlagan davrda o'sha fermer xo'jaliklariga bo'nak sifatida berilgan mineral o'g'it yoqilg'i moylash va urug'lik o'simliklarni himoya qilish vositalarini natura ko'rinishida berishi bu ham o'sha qarorda o'z aksini topgan bu esa fermer xo'jaliklarimizga juda katta imkoniyat yaratadi shuningdek har yili birinchi oktyabrga qadar paxta to'qimachilik klasterlari va fermer xo'jaliklari bilan kelgusi yil hosili uchun paxta xomashyosini yetishtirish bo'yicha fyuchers shartnomalari tuzilishi belgilangan va ushbu shartnomalar soliq organlarining axborot tizimida ro'yxatdan o'tkaziladi hamda qishloq xo'jaligi vazirligining agroplatforma axborot tizimiga integratsiya qilinadi bunda paxta to'qimachilik klasterlari va fermer xo'jaliklari tomonidan paxta xomashyosining xarid narxi o'zaro manfaatli kelishuv asosida shakllantirilishiga e'tibor qaratiladi yana qarorda ikkinchi bandida belgilab qo'yildiki har yili kelgusi davr uchun fermer va klasterlar o'rtasida shartnomalar onlayn ravishda agro onl platformasining harvest va smart agro dasturlarida berib boriladi bu shartnomada qilinadigan ishlar har bir fermer uchun berilgan shartlar amallar agrotexnik tadbirlar hammasi to'liq yoritib boriladi va bu shartnoma soliq organlari tomonidan ro'yxatdan o'tkazdirilib fermer manfaatlarini himoya qiladi ikki ming yigirma uchinchi yil hosilidan boshlab iqtisodiyot va moliya vazirligi huzuridagi qishloq xo'jaligini davlat tomonidan qo'llab quvvatlash jamg'armasi kredit resurslari hisobidan paxta xomashyosi yetishtirish xarajatlarini moliyalashtirish uchun tijorat banklari tomonidan paxta xomashyosi qiymatining oltmish foizi miqdori kreditlar ajratiladi shu kabi yangiliklar fermerlarga yetkazildi prezidentimiz chiqargan yigirma uchinchi sonli qarorlari biz fermerlar uchun juda katta foydali bo'ldi deb o'ylayman iq to'xtatilishi barcha barchasi biz fermerlar uchun katta foyda mana masalan men o'zim xususiy bog'cha ochganman baliqchilik bor asalarchilikmiz o'n yashil asallarimiz bor yuzta tovug'imiz bor parranda barcha barchasini yana ham kengaytirib yana ishchi o'rinlar yaratish masalan olayotgan daromadlarimizdan tikuv mashinachalari sotib olib yigirmata ayolni ish bilan ta'minlash maqsadlarimizga shu qaror keng yo'l ochib berdi ilgari faqatgina xomashyo sifatida sotilgan oq ok oltinning oltindan ko'p foydasi endi o'zimizda qolyapti ya'ni ilgari faqatgina tezroq paxtani terib olish haqida o'ylagan bo'lsak endilikda uni chuqur qayta ishlab qo'shilgan qiymat yaratyapmiz tayyor mahsulot sifatida eksport qilyapmiz asosiy boyligimiz bo'lgan oq tolani yetishtirish salmog'ining ortishi esa faqatgina fermer yoki klaster uchungina emas balki barcha uchun birdek manfaatli